Biror to'yga bostirib kirganman. Ertaga hali gap so'z ham tarqab ketsa kerak, Sardor Rahmon to'yga qaytdi deb. Bunaqa kontent hali bo'lmagan. Albatta oxirigacha ko'ring. Biz hozir Andijondamiz, Asakadamiz, azizlar. Beshta yetim farzandi bilan juda ham og'ir sharoitlarda yashab kelayotgan, birovlarni idish tovoqlarini yuvib, bolalarini boqayotgan onani oldiga, yetim farzandlarimiz oldiga ziyoratga kelganmiz. Ularga tayyorlab qo'ygan juda ajoyib hadyamiz bor. Bunaqa kontent hali bo'lmagan. Albatta oxirigacha ko'ring. Juda ham emotsiyalarga boy bo'ladi. Ketdik, qani. Umumiy uylarda mana bu oshxona, hamma foydalanadigan oshxona. 100 taga yaqin oila shu yerda ovqat tayyorlaydi. Gostinitsaga o'xshaydi, lekin gostinitsa emasda bu. Assalomu alaykum. Allohdan nima so'raysiz? Ha? Toychon. Qaysi bir gapga usta? Mana shu manonimiz usta. Mashalloh. Otingiz nima edi? Rahmatulloh. Rahmatulloh. Rahmatulloh, siz Allohdan nima so'raysiz? Nima istaklaringiz bor? O'zimizni uyimiz bo'lsa endi oshxona bo'lsa, o'zimiz uyda yashaymiz. Akfa sexga chiqadigan shumi? 13 yosh, a? Mana 13 yosh bola akfa sexga chiqib ish o'rganyapti. To'plagan pullari ham turibdi, bankaga uy olamiz deb. Voy, mashalloh. Ancha yig'ib qo'yibsiz-u. Subhanalloh, mana. Qarang, o'zlaridan orttirib pul yig'yapti bolalarimiz. O'zlari bo'lmasa muhtoj. O'zi 15 mingga ishlashar kuniga Akfada. Mashalloh. Men maktabga pul bersam, mana shuni ishlatishmay shunaqa qilib to'plash. Alloh rozi bo'lsin, bolam. Mana shu hozir kirib kelyapmiz, koridorda ham birinchi etaj, ikkinchi etaj, uchinchi etaj, hammalari hech bulardan kam bo'lmagan oilalarda. Lekin biz ming afsuski bitta oilaga hozircha imkoniyatimiz bor. Bitta oilaga kiryapmiz. Qolganlarning ko'zlariga mo'ltillab uyalib qarab ketdim-da men hozir. G'alati bo'ldim. Hammalari intizor qarab turishdi. Mani xonadonimga, mani uyimga kirarmikin degan umid bilan qarab turishgan edi. Tushunyapsizmi? Bir tasavvur qiling shuni holatni. Bir shu holatga o'zingizni qo'yib ko'ring. Tushunyapsizmi? Endi bular oldilariga kelganda uyala olgan, nimaga endi shularni bila turib uyimizda uyalmayapmiz? Ortiqcha ortiqchalarni yeb, ortiqcha ortiqchalarni kiyib, ortiqchalarni minib.